aylanma harakat qilayotgan jismga oid bo'lgan kinematik formulalarni bir biriga qanday bog'langanligini o'rganishni davom ettiramiz mana bir jism yana o'sha aylanma harakatni amalga oshirayotgan bo'lsin mana bunday mana bu harakat trayektoriyasi ya'ni aylana hamda bu yerda aylanaga tegishli bo'lgan parametrlardan biri bu aylanish radiusi hisoblanadi endi shu aylanma harakat qilayotgan jismga taalluqli bo'lgan aytib o'tganimizdek fizik kattaliklar xususan kinematika harakatga oid fizik kattaliklarning bir biriga bog'liqligini o'rganishni davom ettiramiz mana shu aylanma harakat qilayotgan jism aylana bo'ylab bir sekundda besh marta harakatlansin aylana bo'ylab besh marta bu degani har sekundda besh marta aylanadi degani mana yozamiz 5 mana bunday ko'rinishda yoziladi ba'zan 5 aylanish taqsim sekund bu degani 1 sekundda de, 5 marta aylanadi degani mana bu fizik kattalik ya'ni 1 sekunddagi aylanishlar soni bu aylanish chastotasi deyiladi f chastota mana shuni alohida belgilab yozib ham qo'yamiz demak mana bu yozuv bizda aylanish chastotasi deyiladi bir sekunddagi aylanishlar soni demak bir degunimizcha to'g'rirog'i bir va ikkining oralig'ida bir ikki bir sekund o'tdimi mana shu bir sekund davomida mana bu jism bir ikki uch to'rt 5 marta aylanishga ulguradi mana shu 1 sekunddagi aylanishlar sonini bildiradigan fizik kattalik bu chastota deyiladi biz uni f harfi bilan belgiladik ba'zi adabiyotlarda formulalarda mana bunday grekcha neu harfi bilan ham belgilanadi aslida avvalgi darslarda aytib o'tganimizdek fizik kattaliknig aslida qanday harf bilan belgilanishigi umuman ahamiyatga ega emas biz kichkina f harfini oldik bu inglizchada frequency degan so'zning bosh harfi ya'ni frequency bu aylanish chastotasi degani bir sekunddagi aylanishlar soni endi aylanish chastotasini bilgan holda biz burchak tezlikni topsak mana bu jism aylana bo'ylab bir marta to'liq aylanganda qanday burchakka buriladi fi teng ikki pi radian burchakka buriladi albatta bu uch yuz oltmish gradus biz radianda o'lchashimiz kerak buni asosiy fizik kattalik formulalaridagi ana shuning uchun ham radian deb yozdik bir marta to'liq aylanib chiqsa u ikki pi radian burchakka burilgan bo'ladi endi bir sekundda mana bir sekundda besh marta aylansa va har bir aylanishda ikki pi radian burchakka burilsa biz buni ikki piga ko'paytirsak ikki pi radianga ko'paytirsak to'g'rirog'i qanday fizik kattalik hosil bo'ladi bu yerda burchak tezlik hosil bo'ladi mana bu ikki ning o'lchov birligi hozir radian taqsim aylanish bo'ladi ya'ni bir marta aylanishda ikki pi radian burchakka buriladi degani shunda mana bu ikkita de aylanish degan mana bu birliklar aslida bu o'lchov birligi emas miqdor qisqarib ketdi desak o'n pi o'n pi radian taqsim sekund kelib chiqadi mana bu 10 pi radian taqsim sekund nima degani 1 sekundda 10 pi radianga burilyapti degani chunki mana 1 marta aylanganda ikki pi iki marta da 4 pi 3 marta 6 pi 4 marta 8 pi va 5 marta aylanganida 10 pi radian burchakka burilgan hisoblanadi va mana bu yozuvdan bizda endi burchak tezlik hamda chastotaning bog'liqlik formulasi kelib chiqadi u qanday ekan mana bu burchak tezlik bizda hozir sekundiga qanday burchakka burilishi burchak tezlik burchak tezlikni topish uchun omega mana kichkina omega harfi bilan belgilaymiz kattasi mana bunday ko'rinishda bu kattasi bu qarshilikni o'lchov birligida foydalaniladi biz kichkinasidan foydalandik omegani topish uchun ya'ni burchak tezlikni topish uchun biz nima qildik aylanish chastotasini ikki piga ko'paytirdik ya'ni quyidagicha agar bir marta aylanishda ikki pi radian burchakka burilsa bir sekundda besh marta aylanayotgan bo'lsa bir sekundda jami qanday burchakka burilishi kelib chiqadi demak burchak tezlik va chastotaning o'zaro bog'liqlik formulasi mana shunday ko'rinishga ega ekan mana bunday yozib qo'yamiz burchak tezlik radian taqsim sekundda chastota esa aylanish taqsim sekund yoki shu o'rinda aytib o'tsak bo'ladi aytib ketishimiz ham kerak aslida chunki ba'zi misollarda aylanish taqsim sekund deyilmaydi balki quyidagicha ham yoziladi f teng besh gerts deb yoziladi odamning ismi gerts qisqartma h, h hamda z harflari bilan yoziladi ba'zan mana bunday gs ko'rinishida ham yoziladi o'zbekcha talaffuzdan kelib chiqib gs aslida mana bunday h, h hamda z qisqartma so'zlari gersni bildiradi chastota besh gert bu degani bir sekundda besh marta aylanyapti degani biz demak burchak tezlik hamda chastota orasidagi bog'lanishni topdik endi shu yerdan bir misol teskari formulani keltirib chiqarmoqchimiz agar biror jismning aylanishidagi burchak tezligi 6 pi radian taqsim sekund bo'lsa 6 pi radian taqsim sekund 1 sekundda 6 pi burchakka burilyapti uning chastotasini toping 1 sekundda necha marta aylanadi buni og'zaki hisoblab ham qo'ya olamiz 1 marta aylanganida 2 pi burchakka burilsa 6 pi burchakka burilishi uchun 3 uç marta aylanishi kerak demak chastota 3 gers ekan mana bunday yozilganda 3 gers bo'ladi yoki 3 aylanish taqsim sekund formula ko'rinishida yozadigan bo'lsak mana shu tenglikning har ikkala tarafini biz 2 ikki ga bo'lib yuboramiz natijada bizning formula quyidagicha ko'rinishga ega bo'ladi o'ng tarafni 2 ikki ga bo'lganimizda f ning o'zi qoladi Chastata chap tarafni 2 ikki ga bo'lganimizda mana buni omega taqsim 2 pi kelib chiqadi mana bu formulaning teskari bog'lanishi ya'ni biz bu yerda burchak tezlikni topgan bo'lsak bu yerda chastotani topyapmiz mana bu ham formula ana shu formuladan endi chastotani topsak omega ning o'rniga 6 pi radian taqsim sekundni yozamiz va bo'lib yuboramiz 2 pi radianga mana bu radianlar qisqarib ketsa 3 bir taqsim sekund kelib chiqadi chastotaning o'lchov birligi mana shunday ko'rinishda ham yoziladi yoki mana bu suratdagi birning o'rniga aylanish degan so'zni yozib qo'ysak bo'ladi demak bir sekundda uch marta aylanayotgan ekan agar mana bu ko'rinishda yozmoqchi bo'lsak bu endi bizda uch gerts ham deyiladi ya'ni bir sekundda uch marta aylanayotgan ekan biz burchak tezlikni topayotganda nima qilgan edik o'rtacha burchak tezlikni topish uchun o'rtacha burchak tezlik bu xuddi oddiy o'rtacha tezlikni topganimiz kabi omega ni topish uchun umumiy qanday burchakka burildi delta fi ana shuni shu şu burchakka burilish uchun sarflangan vaqtga bo'lib yuboramiz agar oniy burchak tezlik kerak bo'lsa bizga oniy burchak tezlik unda biz mana bu burchakning o'zgarish qonuniyatini bilishimiz kerak bo'ladi yoki quyidagicha yozamiz juda juda kichik vaqt oralig'ida dt vaqt oralig'ida qanday burchakka burildi bu degani burchakning o'zgarish qonuniyatidan birinchi tartibli hosila olsak oniy burchak tezlikni topishimiz mumkinligi kelib chiqadi davom ettiramiz fikrlarimizni endi bir marta jism aylana bo'ylab aylanganida mana yana o'sha jismni olamiz u bir marta to'liq aylandi mana bunday mana bu aylanish radiusi bir marta to'liq aylanganida qanday masofa bosib o'tadi aylananing uzunligiga teng bo'lgan masofa bosib o'tadi demak l aylana teng ikki pi r bu geometriya kursidan sizga ma'lum radiusi r ga teng bo'lgan aylananing uzunligi mana shu formula bilan topiladi va uning uzunligi metrda bo'ladi ya'ni uzunlik o'lchov birligi metr endi biz aylanish chastotasini bilgan holda f mana biz bu chastota edi bir sekunddagi aylanishlar sonini bilgan holda mana shu jism aylana bo'ylab harakatlanayotganda qanday chiziqli tezlikka ega bo'ladi chiziqli tezlik degani bir sekundda qanday uzunlikdagi yoyni bosib o'tadi har sekundda qandaydir uzunlikdagi mana yoylarni bosib o'tayotgan bo'lsa ana o'shani qanday qilib hisoblaymiz bir sekundda bosib o'tiladigan demak yoyning uzunligi bu chiziqli tezlik deyiladi uni quyidagicha topsak bo'ladi bir marta aylanishda mana shunday bir marta aylanishda qanday uzunlikga teng bo'lgan masofa bosib o'tiladi aylananing uzunligiga teng bo'lgan masofa bosib o'tiladi ikki pi r bu bizda metr taqsim aylanish ya'ni bir marta aylanganida jism ikki pi r metr masofa bosib o'tadi ana endi chastotaga ko'paytiramiz chastota bu nima edi ko'paytiramiz f chastota bu shunday sonki bir sekunddagi aylanishlar soni ya'ni aylanish taqsim sekund ko'rinishida bo'ladi ana shunda mana bu ikkita aylanish degan so'zlar qisqarib ketsa metr taqsim sekund qoladi va ikki pir ko'paytirilgan f bir sekundda qanday uzunlikdagi yoyning bosib o'tilishi kelib chiqadi formula ko'rinishida yozsak chiziqli tezlik bu ikki pi r ya'ni aylana uzunligining chastataga ko'paytmasi ekan o'lchov birligi metr taqsim sekundda bo'ladi mana bunday formulaga olib qo'yamiz bir sekundda demak qanday uzunlikdagi yoyni yoki aylananing bo'lagini bosib o'tadi ana shu narsa bizda chiziqli tezlik hisoblanadi yozib qo'yamiz chiziqli tezlik chiziqli tezlik bu aslida biz bilgan o'sha oddiy tezlik bu aylanma harakatda burchak tezlikdan farqli bo'lishi uchun chiziqli degan so'z ishtirok etgan bu uzunlikka aloqali son yoki uzunlikka aloqali fizik kattalik endi mana bu formulani biroz yoyamiz chiziqli tezlik bizda ikki pi r ko'paytirilgan chastotaga teng ekan mana bu yerda esa biz chastotani burchak tezlik orqali ifodalagan edik mana bunday mana bu f ning o'rniga qo'ysak bizda formula quyidagi ko'rinishga keladi omega taqsim ikki pi surat va mahrajlardagi mana bu ikki pilar qisqarib ketsa chiziqli tezlikning burchak tezlikka qanday bog'lanishi kelib chiqadi chiziqli tezlik bizda teng ekan omega ya'ni burchak tezlik ko'paytirilgan radius mana chiziqli va burchak tezliklarning o'zaro bog'liqlik formulasini topdik biz va bundan agar xohlasak xuddi mana bu yerda teskari bog'lanishni hosil qilganimiz kabi chiziqli tezlikni emas endi burchak tezlikni topmoqchimiz tenglikning har ikkala tarafini radiusga bo'lib yuborsak burchak tezlik bu chiziqli tezlikning radiusga nisbati ekanligi kelib chiqadi mana shu formulalardan biz ya'ni mavzuning boshidan darsning boshidan beri aytib o'tayotgan mana shu fizik kattaliklarning o'zaro bog'lanish formulalaridan foydalanib keyingi darslardagi masalalarni ishlashga harakat qilamiz